Bolla hamiga salom. Hozir mana avtotuningda bugun ishlar bilan Karayli usta bilan birga mana hozir mishlik ketotish jarayoni. Qarachi bolla, Nexus 3 bu yerda ham yo Cobalt aka. Keyin hop. Bunga nima qilamiz? Bunga polsiya apparatura, qarachi bolla, vashi konkretni bomba qilib zver qilingan. Bu Nexus 3 ga takon navrot qilmoqda. Maşını kopligdan nima navrotlar qilmayotganini esdan chiqib qolmiz. Bu maşınıga mana rul chiqib tikilayotgan ekan. Takoy chotki qilib ikkinchi Gentra. Xo'p, Gentra ga nima bo'ldi? Gentra ga zadni kamera, iPhone, Demetri chiqol. Bolalar ko'pchilik shu chiqoldan so'raydi. Kechiring, Karel usta chiroyli qilib taqdirlashadi. Bunga nima? Malibu stokga glans qilmoqchi ekan bolalar. Ko'pchilik shuni so'rashadi. O'ziniki yomon bo'lib ketadi. Ish jarayoni. Xo'p. Nima? Bu yerda Nexus 3 imizga yana bu narsalar qilmoqdi. Ikki ham bolalar o'sha Gentra bu yerda olib qo'yganmiz. Ikki ham bu yerda Spark. Kenelar ham kelib turishadi. Ayollarga xizmat qilib beramiz. Bu yerda yana bitta Spark rul qo'yilyapti mana surun. İbiyoda Gentra stokki glans qo'yibamiz. İbiyoda Spark ham ish qilmoqda bolalar. Kimga narsalar kerak bo'lsa, hafta tuning kevrilar kelsalar chiroyli qilib sinovkasi bilan xursand qilib chiqarib yuboramiz. Do'konimizga sekin kiramiz. Xo'p, bolalar shu karantinga rioya qilgan holda ishlarni chotki qilib beramiz. Do'konimizga kiramiz. Qarochi hamma narsa bor bo'ldi mana shu. Ko'rayotgan bo'lsanglar, rul takoy, chiqol, pixol, kolonka, sabufer. Tashqariga chiqamiz. Tashqarida ham mashinalarimiz kutib turibdi. Shu okilarga tandirovka, laminatsiya takoy hamma nima kerakli narsa bo'lsa, chotki qilib xizmat beramiz bo'ldi. Shu mana bu yerda shu matizga tandirovka Klamini serizimizde her dongide gavcun çekirmeyemem. Çünkü bolu parça bastı. Kim kendi ben hizmetle geliyorsa bolu hafta tüyünün kevriyle hudda halası çöğütke kılıp arzon nehladık bir anımızda. Hemen ki hayır. Videoya like basın sen çıkmasın.